Şu yılın 21-23 oktyabr kulları poytaxtımızdagi O'zekspo Markaz milliy ko'rgazmalar majmuida IT Uzbekistan xalqaro ko'rgazma kompaniyasi tomonidan IT kompaniyalari guruhi hamkorligida Central Asian Industrial Week Markaziy Osiyo sanoat haftaligi xalqaro tarmoqlararo loyihasi tashkil etiladi. Aytish joizki, mazkur tadbir sanoatdagi o'zaro bog'liq tarmoqlarning manfaatlarini aks ettiruvchi yirik biznes voqeadir. Haftalik davomida eng yangi sanoat uskunalari, texnologiyalar va texnologik ishlanmalar taqdim etilib, shuningdek mahalliy va xorijiy ishlab chiqaruvchilar o'rtasidagi tajriba almashinuvi uchun ham keng imkoniyat yaratiladi. Ekspozitsiya mavzulardagi yo'nalish bo'yicha ikkita yirik sektorga bo'lingan. Ulardan birinchisi tog' sanoati, metallurgiya, mashinasozlik, industrial qurilish va maxsus texnika masalalariga bog'langan. Shuningdek, O'zekspo markazining ikkita ochiq maydonchasida tog' ishlari uchun mo'ljallangan qurilish texnikasi va mashinalar taqdim etiladi. Ikkinchi sektordagi ekspozitsiyada kimyo sanoati, plastmassa, polimerlar, qadoqlash va poligrafiya tarmoqlaridagi yutuqlarni namoyish etadi. Joriy yilgi ko'rgazmalar, biznes uchrashuvlar, taqdimotlar, davlat suhbatlari hamda eksponatlar va tashrif buyuruvchilar o'rtasidagi muzokaralardan iborat boy ishbilarmonlik dasturi bilan ajralib turadi. Mehmonlar uchun sanoatning turli sohalaridagi IT texnologiyalari bilan shug'ullanuvchi Chexiya Respublikasi kompaniyalari va tashkilotlari assotsiatsiyasining taqdimoti o'tkaziladi. Markaziy Osiyo sanoat haftaligi O'zbekistonda bir necha yildan beri tashkil etilib kelmoqda va bu haftalik doirasida hozirgi kunda O'zbekistonga dunyoning 18 ta mamlakatlardan 100 dan ortiq kompaniya tashrif buyurmoqda. Ko'rgazma ekspozitsiyasi o'tgan yilga qaraganda 2 barobar o'z maydonini oshirgan. Bu yil birinchi va ikkinchi pavilyonlarni egallab, undan tashqari O'zekspo markazining ochiq maydonlarida maxsus texnika namoyishlari bo'lib o'tadi. Shu vaqtning o'zida tog' va metallurgiya sohalari mutaxassislari Mining World Uzbekistan 2014 tog' ishi xalqaro anjumani davomida tog' kon sanoatida ko'mir tarmog'i, geologik razvedkaning zamonaviy usullari, radio aloqa texnologiyalarini rivojlantirish kabi dolzarb masalalarni muhokama qilish uchun to'planishadi. Keyingi kuni xalqaro tarmoqlar aro loyiha doirasidagi biznes muloqotlar, UzGeo Invest 2014, O'zbekiston Respublikasi qattiq foydali qazilmalarning investitsiyaviy salohiyati xalqaro anjumani shaklida davom etadi. Loyihada Italiya, Rossiya, Avstriya, Buyuk Britaniya, Германия, Қазақстан, Қытай, Голландия, Яңғы Зеландия, Польша, Беларусь Республикасы, Түркия, Өзбекстан, Финляндия, Чехия, Швейцария, Швеция ва Жануби Корея кәбі дәвләтлердің іштірак етші күтілмоқты. Шуныңдек, қарип 35 де компания көргезмеді бірінші маратыбы қатнашады. Такидләш керек ке хорижи іштіракшілердің үліші 75%-ні тәшкіл қылады. Ташкілашілердің прогнозларге көрі, ягана көргезмі көлінкесіде, яны 2-ті ерік павильонды 6-ті етекші санат көргезмілер шәкілді өткізіледіген Central Asian Industrial Week халқаро лайықасы tajriba almashish, hamkorlik ko'lamlarini kengaytirish, turdosh sanoat sohalarining vakillari o'rtasida uzoq istiqbolli shartnomalarni tuzishda real biznes jarayon muhitidan foydalanish imkonini yaratadi.